aerodinamika asoslari fani aerodinamika asoslari fanidan o'ninchi mavzu chegaraviy qatlama asosiy nazariyalari mavzu bo'yicha chegaraviy qatlama haqida tushuncha soni chegaraviy qatlamani yuzadan ajralib ketishi va chegaraviy qatlama boshqaruvi o'tamiz chegaraviy qatlama haqida tushuncha ko'rsatilgan rasmda ko'ramiz chegaraviy qatlami tuzilishiga qarab chegara qatlami vamina va aralash vaminar turbulent bo'lishi mumkin aralash chegara qatlamining namunasi uzunligi va kengligi bo'lgan uzun plastinka atrofida oqimdir mana qo'ramiz rasmda shu oqimi quyidagi slaydda ko'ramiz ya plastinka atrofida havo oqimi paytida chegara qatlamining tuzilishi va tezlik diagrammalari boshida bizda bo'ladi vaminar chegara qatlami keyin paydo bo'ladi o'tish davri o'tish davridan keyin turbulent oqimlar paydo bo'ladi plastinka yonida bizda bo'ladi vaminar qatlami har doim masofa boshidan va o'tish davrigacha nomi amina chegara qatlamining turbulentga o'tish nuqtasi koordinatsiyasi x harf bilan belgilanyapti oqim plastinkaning so'nggi chetiga qarab borgan sari qatlamalarning aralashi kuchaydi va turbulent oqim barqaror rivojlanadi ushbu qatlama turbulent chegara qatlama deb ataladi na qatlam turbulentga aylanganda t nuqtaga o'tish nuqtasi deyiladi bu tashqi oqimning turbulentlik darajasiga va wa, plastinkaning bog'liq plastinkaning va kiruvchi oqimning turbulent qanchalik katta bo'lsa o'tish shunchalik tez sodir bo'ladi x koordinatasi laminal chegara qatlamaning t tugun holatga o'tish nuqtasi aniqlaydi -an x, x koordinatani topish uchun bizga kerak bo'ladi renelkritik soni kinematik yopishqoqlik koeffitsienti va tezlik zararchalar plastinka bo'lab harakat qilganda mahalliy renels soni ortadi va shuning uchun shakllanishning intensivligi oshadi bu esa laminar oqimning barqarorligini pasayishiga olib keladi oqim to'lqinli bo'ladi keyin qatlamalar aralashadi va barqaror turbulent oqim hosil bo'ladi laminar va turbulent oqim bilan chegara qatlami aralash deyiladi renols kretik soni kretik renold soni formua quyidagi formula bo'yicha aniqlaydi kritik renolds soni oqimni tezlik bilan oqimning turbulent o'tish nuqtasi bilan va gazning yopishqoqligining kinematik koffitsienti koeffitsient bilan bog'liq turbulent chegara qatlamida oqimli tananin yuzasiga yupqa vaminar joylashgan unda zararlar almashuvchining molekular jayralarni turbulent almashuv jarayonidan ustun turadi qattiq jismi atrofida oqayotgan oqim shartli ravishda uchta qismga bo'linadi birinchi tashqi ko'rinmas ideal muhit ikkinchi chegara qatlami yopishqoq muhit va uchinchi orilgan yo'l xo muhit sun'iy yo'ldosh izi bu oqim mintiqasi bo'lib u rivojlangan tananargiya orqasida hosil bo'ladi quyidagi rasmda ko'ramiz qattiq jism atrofida oqadigan havo oqimining tuzilishi eng tepasida mana shu yerda qattiq jism tepasida bizda bo'ladi tashqi ko'rinmas qatlama ideal muhit ketma ket u ketadi qattiq jism yonida bizda bo'ladi chegara yopishqoq qatlama yopishqoq muhit va qattiq jism orqada bizda bo'ladi sun'iy yo'ldosh izi bizda turbulent oqimlar paydo bo'ladi oqimning shartli bo'linishi oqimning tanasida yuzaga keladigan aerodinamik kuchayilarni aniqlashga imkon beradi ikkita chegara qatlamining qalinligi va turbulent chegara qatlamining qalinligi bor ulardan biri chegara qatlamida yuzaga keladigan ishqalanish tufayli tortish kuchi to'g'ri chiziqli o'lchamdagi b va l bo'limlar uzunligiga ega bo'lgan tekishlash bir tomonning ishqalanish tortish kuchi quyidagicha tortish kuchini quyidagi forma bilan topishimiz mumkin qarshilik uchun uchadigan samolyotga muhim rol o'ynaydi uning qiymati qanchalik kichik bo'lsa samolyotning parvoz qobiliyati shuncha yaxshi bo'ladi uzluksiz tenglamasi va uch trikli gaz uchun bernuli tenglamasi asoslangan quyidagi formulada biz ko'ramiz bernuli tenglamalarini keiis paytida pasaygan joyda tezlik oshadi va bosim kuchi pasaydi va kesishi kuchaydia joyda askincha ya'ni tezlik bosim kuchi o'zgaradi quyidagi rasmda shuni ko'ramiz mana pasaydi keyin qachon kuchaydigan hujoyda yana ko'taradi tezlik bosim kuchi o'zgaradi quyidagi rasmda ko'ramiz egri yuzada chegara qatlamani ajratish sxemasi mana bu bizda chegara qatlama birinchi ikkinchi yopishqoq plastik qatlama u bizniyuz plastik qanot yonida bo'ladi va bu bizda davomi oqim to'xtash zonasi mana shu paytida oqimlari to'xtaydi korpusning tortish kuchi bu chegara qatlamidagi ishqalanish bilan bog'liq bo'lgan tortishi va yanalatirgan jl kamon va qattiq qizdagi bosim farqi tufayli hosil bo'lgan tortish yig'indisidir ya'ni o'zgargan tananing tortish koeffitsiyenti mos ravishda ishqalanish va bosim koeffitsient yig'indisiga teng mana ko'ramiz tortish koeffitsient teng ishqalanish koeffitsient va bosim farqi sababli qarshilik koeffitsient yig'indisiga quyidagi videoda hozir ko'ramiz qanday qilib oqimlar bizda o'tadi я plastinka yonida boshida bizda bo'ladi vaminar oqim keyin qaysidir nuqtada o'tish nuqta bo'ladi bizda va turbulent nuqtaga o ota, oqimga o'tadi tezlik o'zgarganda oqimlar ham o'zgaradi oqimlarni yo'nalshlishi ham o'zgaradi biz bilamiz har doim tepasida sovuq oqim bo'ladi pastida issiq oqim bo'lishi shart tezlik va yopishqoqlik koeffitsiyent o'zgarganda bizda renol soni ham o'zgaradi renel soni o'zgarganda bizda o'tish nuqta ham o'zgaradi e'tiboringiz uchun rahmat batafsil ma'lumotni model tashkid uz saytida shaxsiy kabinetda topishingiz mumkin